Alloh taolo aytadi, bu oyat faqat musulmonlar uchun. Astagfirullah. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ. Va albatta sizlarni xavf-u xatar bilan, ochlik bilan, mol-u jon va meva-chevalarni kamaytirishlik kabi narsalar bilan imtihon qilamiz. Balolaymiz, musibatga uchratamiz. Biron musibat kelganida albatta biz Allohning bandalarimiz va albatta biz u zotga qaytguchilarmiz deydigan sabrlarga xushxabar bering. Inna lillahi va inna ilayhi roji'un deydiganlarga xushxabar beringki, Parvardigorlari tomonidan salovat, mag'firat va rahmat bordur. Ana o'shalar haq yo'lini topguchidirlar. Musibat kelganda inna lillahi va inna ilayhi roji'un deb sabr qilib rozi bo'ldimi? Mana shu odam to'g'ri yo'lda deyapti Alloh taolo. Qaysh qilgan gunohim uchun deyotgan emas. Inna lillahi va inna ilayhi roji'un.